Koreya Respublikasi Prezidenti Yun Suk Yol mamlakatimizga davlat tashrifi doirasidagi tadbirlar yakunida O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev hamrohligida Samarqandning tarixiy obidalari bilan tanishdi. Ko'hna shahrida davlat rahbarlari rafiqalari bilan birga mamlakatimizning tashrif qog'ozi, ajdodlarimiz bunyodkorlik salohiyatining go'zal ifodasi dunyoga mashhur Registon maydoniga tashrif buyurishdi. Mirzo Ulug'bek, Sherdor va Tillaqori madrasalarining mahobati, o'ziga xos arxitekturasi hammada hayrat va havas uyg'otdi. Oliy martabali mehmonlar Registondagi har robida milliy hunarmandchilik mahsulotlari ko'rgazmalarini hayrat bilan tomosha qildi. Ularga madrasalarning qurilish tarixi, peshtoqlardagi naqsh va ramzlarning mazmuni haqida so'zlab berildi. Shu bilan Koreya Respublikasi prezidentining O'zbekistonga tashrifi o'z yakuniga yetdi.